Bugun biz termodinamika deb nomlangan bo'limni o'rganishni boshladik. Chunki termodinamika fani 19-asrning o'rtalarida energiya tejash qonuni kashf etilgandan so'ng paydo bo'lgan. Termodinamika issiqlik hodisalarini jismlarning molekulyar tuzilishini hisobga olmagan holda o'rganadi. Boshqacha qilib aytganda, termodinamikada barcha jismlar bosim, hajm va harorat kabi makroskopik parametrlar bilan ajralib turadi. Termodinamikadagi eng muhim miqdor ichki energiya. Shuning uchun biz ushbu mavzu bilan boshlaymiz. 8-sinf fizika kursidan bilasizki, tananing ichki energiyasi ma'lum bir tanaga kiradigan barcha zarrachalarning umumiy kinetik va potensial energiyasi bo'lib, katta U harfi bilan belgilanadi va joulda o'lchanadi. Ideal gazning ichki energiyasini ko'rib chiqaylik. Ideal gaz bu haqiqiy gazning modeli. Unga ko'ra ushbu gazning barcha molekulalari tasodifiy harakat qiladi va faqat to'qnashuvda o'zaro ta'sir o'tkazadi. Ideal gaz molekulalarining potensial energiyasi nolga intiladi, ya'ni ichki energiya umumiy kinetik energiyaga teng bo'ladi. Yaqinda biz molekulalarning o'rtacha kinetik energiyasining haroratga bog'liqligini tasvirlovchi formulani chiqarganimiz esingizdami? Shunda ichki energiya molekulaning o'rtacha kinetik energiyasi va molekulalar sonining ko'paytmasiga teng bo'lgan edi. O'z navbatida molekulalar soni moddalar miqdori va Avogadro sonining ko'paytmasi sifatida aniqlanadi. Agar biz ushbu natijalarni ichki energiya tenglamasiga almashtirsak, unda biz faqat haroratga va moddalar miqdoriga bog'liq bo'lgan ifodani olamiz. Boltzmann doimiysi va Avogadro doimiysi ko'paytmasi universal gaz doimiysi ekanligini bilamiz va ideal gazning ichki energiyasini tasvirlovchi tenglamalarni keltirib chiqaramiz. Ko'p atomli gazning energiyasini, ya'ni gazning shardan iborat bo'lmagan, yanada murakkab molekulalarni energiyasini qanday hisoblash mumkinligi haqida savol tug'iladi. Bu holda erkinlik darajasi tushunchasini kiritish kerak. Erkinlik darajasi bu zarrachalarning mumkin bo'lgan mustaqil harakatlar soni, ya'ni bu raqam aylanishning mumkin bo'lgan yo'nalish sonini, gaz molekulalari va atomlar harakatlanishi mumkin bo'lgan koordinata o'qlari sonini ham o'z ichiga oladi. Keyin ichki energiya formulasi biroz o'zgartiriladi. Uch o'lchovli kosmosdagi erkinlik darajalarining minimal soni 3 ta ekanligini taxmin qilish oson. Agar biz ushbu formulani almashtirsak, unda ideal monotomik gazning ichki energiyasini olamiz. Masalan, diatomik ideal gaz uchun erkinlik darajalari soni 5 ga teng bo'ladi. 3 ta x atrofida aylanish 3 ta koordinata o'qi bo'ylab harakatga qo'shiladi. Shuni ta'kidlash kerakki, haqiqiy gazlar uchun ichki energiya hanuzgacha haroratga emas, balki hajmga bog'liqdir. Yuqorida aytib o'tganimizdek, gaz siqilganida uning molekulalar orasidagi masofa kamayadi. Bu potensial energiyaning ko'payishiga olib keladi. Biz uni har doim ham haqiqiy gazni ko'rib chiqishda nolga teng deb hisoblay olmaymiz. Shunga qaramay, ko'p hollarda haqiqiy gazlarning potensial energiyasi kinetik energiyaga nisbatan ahamiyatsiz. Biz har qanday jismning ichki energiyasini ish bilan bajarish yoki issiqlik uzatish natijasida gaz energiyasining o'zgarishi haqida issiqlik uzatish orqali o'zgartirishni eslatib o'tamiz. Bu haqida birozdan keyin gaplashamiz. Hozir esa termodinamikadagi ish tushunchasi haqida gaplashamiz. Xuddi mexanikaga ish kinetik energiyaning o'zgarishiga teng bo'lgani kabi, termodinamikada ham ish ichki energiyaning o'zgarishiga teng. Porshelli harakatlanuvchi silindrda gaz ishining namunasini ko'rib chiqamiz. Trubalardagi bosim kuchlari F1 va F2 bilan belgilanadi. F1 kuch bilan gaz porshenga ta'sir qiladi. Porshen esa gazga F2 kuch bilan ta'sir qiladi.
Porschening H1 va H2 balandliklari orqali berilgan ikkita pozitsiyasi Porsche bajargan ishni ifodalaydi. Nyutonning 3-qonuni bo'yicha F1 va F2 kuchlari ushbu misolda kattaligi bo'yicha va yo'nalishi qarama-qarshi bo'lib, biz izobarik jarayonni, ya'ni doimiy gaz bosimida sodir bo'lgan jarayonni ko'rib chiqamiz. Keyin F1 kuch P bosimning yuzasiga, ya'ni biz belgilagan Porsche sirtining maydoniga teng bo'ladi. Oldingi darslardan ma'lumki, kuchning ishi kuch moduli. Bu kuch ta'sirida siljish moduli hamda kuch va siljish yo'nalishlari orasidagi burchak kosinusining ko'paytmasiga tengdir. Gaz emas Porsche F1 kuch yo'nalishida to'g'ri keladigan yo'nalishda harakat qiladi. Shunda gazning ishi bu holda F1 ko'paygan delta H ga teng deb yozamiz. Ilgari aytilgan F1 ga teng. Shuning uchun S1 ko'paygan H albatta H2 minus H1 ifodani H2 minus H1 ni F2 deb qayta yozish mumkin. Bu bilan izobarik kengayish paytida gazning ishi bosim hosilasi va hajm o'zgarishiga tengligi kelib chiqadi. Gaz siqish paytida gazning ishi manfiy bo'ladi. Chunki bosim kuchi bilan harakat qarama-qarshi yo'nalishda bo'ladi deb taxmin qilish oson. Shuningdek, kengayish paytida gaz bosimi kuchi harakatga to'g'ri kelishini, ya'ni siqilgan holda gaz Porschening harakatlanishiga yordam berishini va gaz aksincha bu holda Porschening harakatlanishiga to'sqinlik qilayotganini sezsangiz, buni tasdiqlashingiz mumkin. F2 kuchining ishi musbat bo'ladi va kuch moduli F2 ko'paygan delta H bilan aniqlanadi. Gaz bilan sodir bo'ladigan jarayonlar ko'pincha PV koordinatalarda tasvirlab beriladi. Ya'ni grafik bosimning hajmga bog'liqligini aks ettiradi. Bu grafik gorizontal to'g'ri chiziq bo'lib, chunki biz bosim doimiy bo'lgan izobarik jarayonni ko'rib chiqdik. Shuning uchun gazning ishi bizning holatimizdagi grafik ostidagi maydonga teng bo'ladi. Grafik ostidagi maydon to'rtburchak bo'lib, uning tomoni bosim qiymati, ikkinchisi esa hajmning o'zgarishiga tengdir va ular koordinata o'qlari bilan belgilanadi. Ya'ni bizning holatimizda o'q hajmi B2 qiymatdan B1 qiymatiga o'zgarganligini ko'rsatadi. Bu holda ish musbat bo'ladi, chunki grafikda 2 dan ortiq ekanligini ko'rsatadi. Ya'ni strelka teskari yo'naltirilgan bo'lsa, gaz kengaygan. Demak, bu gaz aksincha siqilgan degan ma'noni anglatadi. Bu holda uning ishi manfiy bo'ladi. Izohorik jarayonni hisobga olgan holda ishning 0 ga teng ekanligiga ishonch hosil qilish mumkin. Bu grafikda ham mantiqiy tomondan tasdiqlanadi. Grafik ostida maydon yo'qligini va agar gaz hajmi o'zgarmasa, ish 0 ga tengligi kelib chiqadi. Bu bosqichda eng qiyin narsa izotermik jarayonda ishni hisoblashdir. PV koordinatalari va bosimning hajmga bog'liqligi giperbolasi, shuning uchun grafik ostidagi maydon izotermiyasi boshlang'ich va oxirgi hajmlari qiymatlari bilan cheklangan. Bu grafiklar bo'yicha maydonni hisoblash mumkin. Agar hajm o'zgarishini juda kichik qismlarga ajratsak, har bir qismga mos keladigan ishni hisoblab chiqamiz va keyin ularni jami har qanday shakl grafik ostidagi maydonni hisoblashga imkon beradigan matematik funksiyani bajarish orqali topishimiz mumkin. O'sha matematik funksiya integral deb ataladi. Albatta, keyinchalik u bilan tanishamiz. Doimiy bosim ostida kengayib boradigan muammolarni yechish misollarini ko'rib chiqamiz. Agar gazning dastlabki hajmi 5 litr bo'lsa va yakuniy hajmi 10 litr bo'lsa, bu 10 kilojoul ga teng ish bajaradi. Bu jarayon qanday bosim ostida ekanligini aniqlaymiz.
Har doimgidek biz topshiriq bo'yicha dastlabki ma'lumotlarni yozamiz. Bosim doimiy ekanligi berilgan. Gazning boshlang'ich va oxirgi qiymatlari berilgan. Va bizga kerak bo'lgan bosimni topishni boshlaymiz. Masalani ishlashdan oldin biz kilojoulni joulga o'tkazamiz va bu 10.000 joul, ya'ni 10 darajasi 4 deb yozamiz. Litrlarni metr kubga aylantirish uchun mingga bo'lamiz. Shunday qilib ish hisoblangan formulani yozamiz. Bu masalada murakkab narsa yo'q, chunki bizda bosim doimiy. Bu ish hajmining o'zgarishiga nisbati bilan tengdir. Biz 20 atmosfera bosimiga teng bo'lgan 2 megapaskalni olamiz. Ammo endi bu jarayonni grafik jihatdan tasvirlashimiz kerak. Bu yerda hech qanday murakkab narsa yo'q. Biz hajmni gorizontal ravishda, bosimni esa vertikal bo'ylab ushlab turamiz. Bosim qiymati doimiy. Shuning uchun bizga tegishli gorizontal chiziqni chizamiz. Grafik endi boshlang'ich va oxirgi hajmni bildiradi. Shuning uchun hajm va bosim qiymatining o'zgarishi bilan chegaralangan maydon gazning ishi bo'ladi. Shuningdek, gaz siqilgan yoki kengayganligini ko'rsatadigan stroka qo'yishimiz kerak. Yana bitta masalani muhokama qilamiz. Aytaylik, 15 kg og'irlikdagi geliy 300 dan 400 kelvinga qadar qiziydi. Geliyni monotomik ideal gaz deb hisoblab, bu jarayonda mukammal ishni topamiz. Masalaning qisqa berilishini yozamiz. Bizga modda massasi berilgan va moddaning o'zi geliydir. Birinchi navbatda geliy massasini kilogrammga aylantiramiz. Bizda yana gazning boshlang'ich va oxirgi temperaturasi bor. Biz endi ishni topishni boshlaymiz. Birinchi navbatda men geliy monotomik gaz ekanligiga e'tibor qaratdim. Shuning uchun biz dars boshida ideal monotomik gazning ichki energiyasi hisoblanadigan formulani qo'llashimiz mumkin. Termodinamikada ish ichki energiyaning o'zgarishi deb ta'riflanadi. Chunki ichki energiya haroratga bog'liq. Shuning uchun ichki energiyaning o'zgarishi harorat o'zgarishi bilan belgilanadi. Shunday qilib bizning hisoblash formulamiz tayyor. Faqat davriy jadvalda geliyning molar massasini ko'rishib qoldi. Unutmangki, molar massani mol, massani esa kilogrammga aylantirish kerak. Endi hisoblash formulasiga kiritilgan barcha miqdorlar ma'lum va biz raqamlarni almashtirishimiz mumkin. Biz taxminan 4.7 kilojoul olamiz. Endi darsimiz natijalarini sarhisob qilaylik. Bugun biz termodinamikada ichki energiya tushunchasi bilan tanishdik. Tananing ichki energiyasi bu ma'lum bir tanaga kiradigan barcha zarralarning umumiy potensial va kinetik energiyasiga teng ekan. Ideal gazda potensial energiya 0 ga teng ekanligiga binoan biz monotomik ideal gazning ichki energiyasi formulasini chiqardik. Biz erkinlik darajalari tushunchasini, ya'ni zarrachalarning mumkin bo'lgan mustaqil harakatlar sonini ham kiritdik. Ko'p atomli gazning ichki energiyasi ushbu gazning erkinlik darajasiga bog'liq bo'lib, bu to'qimachidagi energiya uchun ancha umumlashgan formulaga olib keldi. Yana bir muhim miqdor, bu termodinamikada ish, bu ichki energiyaning o'zgarishiga teng ekan. Shuningdek, formulani keltirib chiqardik. Natijada gazning izobarik siqilishi yoki kengayish paytida termodinamikadagi ish hisoblab chiqiladi. Nihoyat biz ish hajmiga nisbatan bosim grafik ostidagi maydonga teng ekanligiga amin bo'ldik. Bosim kuchi va siljich bilan bir tomonga yo'nalgan bo'lsa, gaz kengayadi va ish musbat bo'ladi. Agar bosim kuchi va siljich qarama-qarshi tomonga yo'nalgan bo'lsa, gaz siqilgan bo'ladi va gazning ishi manfiy bo'ladi.